arzimdek appak tilagim. Alamda özün kiragim. Hepsindeki yuvam yuragim. Genial! Okeanda yuvar var diye parodiye birge bir okşadı. Yürgen de sanki zor iş var. Xullas qara, aristokratlar shou boshlangandi. O'zim ukajonlari vabshe ishonchli bo'ldi, shou boshladi. Bosh sovrin qilib ham elektrokarni qo'yishdi yoki Starhouse'dan uy qo'yishdi. Mashinani chiroyli qilib hamnaqa obrazlarda reklama qilib ber ukam. Ya aka, siz meni faqat parodiya qilasan deb chaqirdingiz-ku, reklama demadingiz-ku. O nimasi qiyin? 130 ming garant, 200 ming ajdami. Mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, joylarni band qilib qo'yinglar. Bu bolalar tez boshlab, tez tugatadi desam bo'ldi, qiyin joyi yo'q. Ya aka, o'zingiz bunda o'ylab ko'ring. 130 mingta tirik obunachi o'tkazib beramiz. 200 mingtagacha garant 100% yopiladi. Yurmayotgan biznesingizlar yurib ketadi. Hammasi halol chotga bo'ladi. Xomilar oxirini kutmanglar. Tez kunda start berib yuboramiz lekin. Shunaqa deyishim, men kiyimda vabshe g'alati bo'ladi aka. Bo'lmasa jon deb qilib berardim. Qilmaysanmi? Ya, ming bor o'zi. Boshqa narsa bo'lsa qilib berardim. O'zim uchun imet video qilib qo'ydim lekin sani. Dagorda bo'lganda qilib berardim. Lekin hozirdan bizda bermasan, o'ylab ko'r. Videoni oldingmi? Chotki emas. Bo'ldi, o'rtoqlar. Mana shu videoga like bosib, xohlagancha do'stingizlarga jo'natib, kommentida xohlagancha do'stingizlarni belgilab tashlanglar. Tez kunda mana mashinaning egasiga topshiramiz. Yaqin kunda start. Xomilar, sizlar shoshilib qolinglar.